Savol javob birinchi qism. Xullas, adasi, sizga hozir savollar beraman. O'sha savollarga to'g'ri javob berib, meni qanchalik sevishingizni isbot qilishingiz kerak. Tushundingizmi? Yaqinroq keling kameraga, adasi. Ketdi. Uzoqroq o'tirar ekansiz, kamera qoplab olyapsiz. Birinchi savol. Tasavvur qiling, kelasi hafta sayohatga ketyapsiz. Kim bilan borgan bo'lardingiz? A. Men bilan. B bilan. Rosa qadrlar ekansiz meni. Ikkinchi savol. Tasavvur qiling, umuman suv qolmadi, sahrodasiz. Men oyog'imni vanna qilgan suvni ishlatgan bo'larmidingiz? Javob bering. Yo'q, конечно, nimaga ishlataman? Unda nimaga hamma cho'milgan basseynda siz boshingiz bilan kalla tashlaysiz? Gap bilan yedirib shunaqa mana, ko'rdingizmi? To'xta, basseynda sen yo'q bo'lasan. Keyingi savol. Xotiningga xiyonat qilasan yoki xotining o'ladi desa, menga xiyonat qilarmisiz? Yo'q. Nimaga kulasiz? Ha? Mana yashab yuribsan, xudo xohlasa uzoq umr. Xafa ajrashaman siz bilan. Mendan ham uzoq Ketaman umr ko'rasan. uyga. Ketaman uyga, bo'ldi.